eritmalar ellik birinchi test o'zbekcha to'plamda elliginchi test ruscha to'plamda bir yuz oltmish gramm sulfat kislota eritmasiga bariy nitrat va qo'rg'oshin nitrat aralashmalari qo'shildi reaksiyadan so'ng eritma massasi beshu olti gramga ortdi va eritma eritmada kislotalarning massa o'lishlari tenglashdi dastlabki eritmadagi sulfat kislotaning massa o'lishini hisoblang birinchi bo'lib bir reaksiyalarni yozib olamiz demak sulfat kislota plyus bariy nitrat bari ekvivalentli demak bu yerdan hosil bo'ladi bariy sulfat cho'kmasi bariy sulfat cho'kma va nitrat kislota nitrat kislota ikki molekula va yana demak sulfat kislota bilan qo'rg'oshin nitrat ham reaksiyaga kirishadi qo'rg'oshin ikki nitrat berilgan reaksiya natijasida qo'rg'oshin ikki sulfat cho'kmasi tushadi va ikki molekula nitrat kislota hosil bo'ladi ikkala reaksiyada ham cho'kma va almashinada yani Demek, lab, Nitra, uh, nitrat kislota cho'kma va nitrat kislota hosil bo'lyapti bu degani eritmadagi sulfat kislota nitrat kislotaga almashinadi va almashish natijasida kislotalarni masssari teng bo'ladi bu nima degani sulfat kislota oxirigacha reaksiyaga kirishmagan ya'ni sulfat kislota ortiqcha bo'lgan ortib ham qolgan nechadir mol demak dastlab sulfat kislota ko'p bo'lgan eritmada bariy nitrat bilan reaksiyaga kirishgan ortib qolgan barnrat to'la reaksiyaga kirishib ketgn qo'rg'ush nitrat bilan reaksiyaga kirishgan yana sulfat kislota ortiqchalik qilgan va eritmada oxirida sulfat kislota qolgan demak bular cho'kma moddalar bular eritmada bo'lmaydi bu mavjud bo'lmaydi eritmada a, nitrat kislotalar esa eritmada bo'ladi eriydigan modda bu nitrat kislota va eritmada ikkita modda qoldi umumiy hosil bo'lgan nitrat kislotalar va sulfat kislota qoldi ikkalasini mass o'lishi teng bo'libdi endi agar bir mol sulfat kislota reaksiyaga kirishganda 1 mol bari nitrat reaksiyaga kirishadi va 1 mol bari sulfat va 1 mol nitrat kislota pasdaham xuddi shu jarayon 1 moldan 1 mol 1 mol 1 mol agar 1 mol sulfat a, yo'q bu yerda 1 mol emas faqat 2 mol 2 mol nitrat kislota demak 1 mol sulfat kislota reaksiyaga kirishsa 2 iki mol nitrat kislota hosil bo'ladi qaysi reaksiya bo'lishidan qat'i nazar umumiy ikkalasida ham chunki koeffitsiyentlar bir xil endi bir mol sulfat kislotani massasi to'qson sakkiz gramm ikki mol nitrat kislotani massasi esa bir yuz yigirma olti gramm oltmish uchni ikkiga ko'paytirsam bularni farqi yigirma sakkizga teng bu nima degani agar sulfat kislota ikki mol nitrat kislotaga almashsa yigirma sakkiz grammga massa ortadi bizga berilgan demak ma'lumotga e ko'ra beshu olti grammga massa ortgan yigirma sakkiz bir mol sulfat kislota bo'lganda ortadi bir mol sulfat kislota reaksiyaga kirishsa yigirma sakkizga ortadi 5 va 6 bo'lgan bo'lsa demak 0,2 ikkisi reaksiyaga kirishgan 0,2 umumiy mana bu sulfat kislotalar 0,2 ikki reaksiyaga kirishgan va hosil bo'lgan umumiy nitrat kislotar 0,4 bo'lgan o'shanda 0,2 dan 0,4 hosil bo'lsa 5 va 6 ga ortadi dastlabki eritma massuchun hisoblang deyapti dastlabki eritmani 0,2 ikki reaksiyaga kirishgan sulfat kislota bo'y va yana ortib qolgani ham bor ortib qolganini topish uchun nitrat kislotani massasini topishimiz kerak birinchi nitrat kislotani massasini topish uchun demak nol to'rtni ko'paytiramiz 63 uchga Plus, demak xuddi shuncha demak massada sulfat kislota yana ortib qolgan bo'lishi kerak xuddi shuncha massada va reaksiyaga kirishib ketgan nol ikki mol sulfat kislota ham yani bo'lgan dastlab bu plus o'rtada ikkalasi qo'shilib demak nechi foiz 160 yuz esa bu umumiy 100 foiz dastlab sulfat kislota 160 yuz oltmish bo'lgan demak buni hisoblaymiz Xo'p. birinchi bo'lib ni ko'paytiramiz 0.4 ga, to'rtga yigirma beshu ikki chiqadi va bunga qo'shamiz 0.2 ni ko'paytiramiz 98 ga. umumiy hammasi demak qirq to'rtu sakkiz gramm bo'ladi qirq to'rtu sakkiz grammni demak yuzga ko'paytirib 160 ga bo'lamiz bunda 28% chiqadi 28%. Джоупс вариант